Diqqat tezkor xabar. O'zbekistonda haftalik ob-havo ma'lumoti e'lon qilindi. Qaysi hududlarda yana qahraton sovuq bo'lishini bilishni xohlasangiz, videoni oxirigacha kuzating. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Sizga zudlik bilan payvandlash bo'yicha mutaxassislar kerakmi? Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta ma'lumot bazasiga ega bo'lgan ShreedMin ilovasidan foydalaning. Xodimlarning profili va shartlari orqali bir necha daqiqada muammoyingizni hal qila olasiz. Diqqat qiling, O'zgidromet xizmati markazining ma'lum qilishicha, 14-15 va 16 dekabr kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida havo o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. 14 dekabr kuni kechasi harorat 10-15 daraja, 15 va 16 dekabr kuni kechasi harorat 7-12 daraja, kunduzi 0-5 daraja sovuq bo'ladi. Toshkent, Samarqand, Jizzax va Sirdaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi. Yog'ingarchilik kutilmaydi. Harorat 14 dekabr kuni kechasi 6-11 daraja sovuq, 15 va 16 dekabr kunlari kechasi 3 daraja sovuq, 2 daraja iliq bo'ladi. Respublikaning tog'li hududlarida havo bulutli bo'ladi. 14 va 15 dekabr kunlari yog'ingarchilik kutilmaydi. 16 dekabrda ba'zi joylarga yog'ingarchilik, yomg'ir, qor yog'adi. Harorat 14 dekabr kuni kechasi 10-15 daraja sovuq, 15 dekabr kuni kechasi esa 5-10 daraja sovuq bo'ladi.